sizlarga real shot ochish qiziq bo'ladigan bo'lsa, YouTube'ga kiramiz, mana ko'rishingiz mumkin. YouTube'ga kiramiz. Buni ochishga pasport kerak emasmi? Kerak. Bu demo shotga kerak emas. Real shotga kerak. YouTube'ga kiramiz. Va bu yerdan Daiso Forex kanalini qidiramiz. Birinchida turibdi kanal. Kiramiz. Hop, kirganimizda qaranglar. Videoga o'tsak, mana mana bu yerda Extens brokerdan ro'yxatdan o'tish, qanaqa shot ochish va buni MetaTraderga qanaqa ulash, hammasi o'tida tushuntirilgan. Mabodo agar kerak bo'ladigan bo'lsa, real hisob ochib ishlamoqchi bo'lsanglar, keyin ayrimlar kanalimni topib ekan, videoni topolmagan ekan. Video mana ya'ni efir qilinadigan bo'limida turadi. Mana hamma qilgan videolarim, hamma o'tgan darslarim mana efir bo'limida turadi. Mabodoga mana bu yerdan qidirib o'tirmanglar. Bu yoqqa tayyor videolar joylanadi. Mana bu yerda efir qilib, sizlarga tushuntirgan narsalar hammasi bu yoqda bo'ladi. O'shani oldin olib tashlashni qo'ymayman. Xo'p. Bo'lmasa boshlaymiz birdaniga. Va Extensga bitta pasportdan vizani ishlash kerakmi? Pasportda kimni anaqasi yozilgan bo'lsa, imенно o'sha vizani ishlatishingiz kerak. Extensda shunaqa kasali bor. Xo'p. Ana endi biz bir daqiqa shuni o'zim spiska yozganman, spiska bo'yicha dars o'taman, not tushunmaysizlar. Xo'p, biz birinchi darsda o'tayotgan narsalarimiz trading nimaligini tushunib oldik. Birinchi dars mabodo, ikkinchi dars qayerda degan bo'lsa, profilda men ko'rsatib qo'ydim, qayerdan qidirishni. Ikkinchi dars, xo'p, instrumentlar, ya'ni bozor mexanizmi, ya'ni qayerdan pul olamiz, qayerdan pul topamiz, qayerga pul ishlatamiz, ustimga yechib qo'ysam, not tushunmaysizlar. Qayerga pul ishlatamiz, qayerdan pul kelyapti, bozor bizani slif qilgandan keyin o'sha pul o'ziga olib qo'yaptimi yoki yo'qmi, o'shalarni hammasini tushuntirib berdim. Uchinchi darsimiz, xo'p, texnik tahlil. Savdo platformalari va vositalari, ya'ni sizlarga o'tilgan savdo platformalari, o'tiladigan va vositalardan qanaqasiga to'g'ri foydalanish, o'shalarni hozirlarga tushuntirib beraman. Aka, demoga pul sarflamaymizmi? Yo'q, demoda pul sarflamaysiz, bu ya'ni demo mavjud bo'lmagan summa, ya'ni yo'q summa. O'shaning uchun bemalol trenovka qilsanglar, ishlasanglar, sizlardan 1 so'm pul olmaydi, sizlarni hech qanaqa qarzga tiqib qo'ymaydi. Xo'p. Videoni darsga avvaldan playlist qo'ying. Playlist qo'yamiz, xudo xolasa bugun. Xo'p. Bo'lmasa hozir ya'ni 3-dars, ya'ni platformani o'rganishni boshlaymiz. Xo'p. Bizga platformani o'rganishimiz uchun mana hozir birinchi o'chirda biz TradingView platformani o'rganamiz. Ya'ni Google ga kiramiz. Bu xohlasanglar programmasini skachat qilib olsanglar bo'ladi. Xohlasanglar qilishinglar shart emas, sayt o'zidan primo ishlatsanglar bo'ladi. Xo'p, mana men sayt o'zidan primo ishlataman. TradingView mana yozdim, yozilishi mabodoga mana kattaroq qilib ekranga olib beraman. TradingView. Mana kattaroq qilib olib berdim. Mana TradingView. Mana ko'rayotgan bo'lsanglar, agar ko'rinmayotgan bo'lsa, mabodo yaqinlashtirib, tushunarli qilib ko'rsatib beraman. TradingView. Kiramiz, kirganimizda shunaqa ekran bizani kutib oladi. Xo'p, shunaqa ekran kutib oladi. Bu ekranda biz nimani ko'rishimiz mumkin? Xo'p, bu yoqda birinchi kirgan odam dovdirab qoladi. Endi qaranglar, bitta narsa, men ham birinchi tradingni o'rganganimda bu narsa birdaniga miyamga kirib qolmagan-da. Birdaniga, "Vau, bu bo'ldi, men traderman." Unaqa narsa bo'lmagan. Men birinchi tradingni o'rganganimda mana shu har bir o'tilayotgan programma, sayt, ya'ni hamma narsani polniy qo'pol qilib titkilab chiqqanman. Titkilab hamma joyini o'tida ko'rib, nimaga bu bunaqa? Nimaga mana bu produkt turibdi? Imенно mana shu produktdan keyin mana bu narsalar nima vazifani bajaradi? Hammasini titkilab chiqqanman. Men sizlarga aslida qilishimiz kerak bo'lgan ishlarni o'rgataman. Qolganlarini ko'rib chiqishing, bu sizlardan o'zingizlar xohishinglarga qarab, bo'sh vaqtingizga qarab bu narsani titkilab chiqishga, ya'ni ko'rib chiqishga maslahat beraman. Xo'p. 24 soat yozolmaydi qilib qo'ydik. Bittasini battar bo'lsin. Xo'p, kirganimizda bizda ya'ni paralani birinchi dars o'tib bo'lib, keyin chatga javob bering. Maylimi? Birinchi dars o'tib bo'lib, keyin chatga. Xo'p. Bo'ldi, tushundim. Darsni o'tavering, keyin oxirida chatga javob beraman. Bo'ldi, shunaqa qilamiz. Xo'p, qaranglar. Produktga mishkani olib kelganimizda mana bu yerda yozuvchi chiqadi, o'sha birinchisini bosamiz. Va bosganimizda bizda misol USD katta ochilyapti. Mana chartimiz.
mana USD karta ochilyapti, ya'ni mana bunaqa shablon bizani kutyapti. Birinchi kirgan odamda bunaqa bo'lmaydi, sal boshqacharoq bo'ladi. Men sizlarga ko'rsatib beraman. Birinchi kirgan odamda qanaqa bo'lishini. Xo'p, upravlение. Гостевой rejim bor edi. Настройка профиля. Ha, гостевой. Mana. Birinchi kirganingizda trading mana. Mana birinchi kirganingizda mana bunaqa bo'ladi. Akkaunt kiriladi bu yoqqa chunki. Mana bunaqa narsa kutib oladi. Produktga olib kelasizlar, mana buni bosganingizdan keyin mana bunaqa chartlarni kutib oladi. Mana bunaqa tegida yashil narsalar. Bu narsalarni o'chirib tashlash uchun mana bundan bemalol o'chirib tashlasak bo'ladi. Ot qarang. Birinchi kirgan odam shunaqa bo'ladi. И sizlar обязательно esingizdan chiqarmanglar. Mana bu 3 ta nuqtani bosib turib, mana bu registratsiya qilib, akkauntinglarni registratsiyadan o'tkazib olinglar. Bo'lmasa, qilgan tahlilinglar, qilgan analizinglar hammasi o'chib ketadi. Esingizdan chiqarmanglar. 5 minut 15 minut turgandan keyin ekranda yozuv chiqadi, u yozuvga bitta ikkisi bosgandan keyin hamma narsa bag'at o'chib ketadi. Ana tipa shuncha qilgan mehnatinglar qolib ketganda bir tiyin bo'ladi. Xo'p. Bizda bu yoqda kerakli paralleldan endi men ishlaygan parallel aslida oltin bo'lgancha hozir men oltinga olib o'tmayman. Ya'ni birinchi kirgan yangi traderlar sirazi oltinni ishlasa sal g'alatiroq bo'lib qoladi. Ya'ni qanaqa ana sirazi nimadirda pravada hali birinchi ikkinchi dars boshlanmasdan rul berib qo'ygandek bo'lib qoladi. O'shaning uchun GBP yoki USD CFA, ya'ni aytganda qiladigan aqlli paralleldan boshlaymiz. Ya'ni uzoq muddatda trade qilishimiz uchun hali parallel spiskasini qaysi muddatda qaysi parani